Ushbu videorolikni boshlashdan avval Marg'ilonning mart ajdodlari va xalqimizning tarixda yashab mustaqilligimiz uchun jon fido qilgan ota-bobolarimiz qarshisida bosh egaman. Qarg'alar uchsa qaraylik Marg'ilonning yo'liga. Bu qo'shiqni barchamiz Yalla guruhining ajoyib ijrosi orqali yaxshi bilamiz. Bundan tashqari Handalak Hajvi guruhining konsert dasturi boshlanmasidan ham shu qo'shiqdan foydalanilgan. Xo'sh, o'zi bu raqsbob xalqona kuyining yaratilishi tarixi qanday bo'lgan? Nega endi aynan Marg'ilon yo'li? Nima uchun qarg'alar uchgan vaqtida qarash kerak bo'lgan? O'zi shunday qo'shiqqa bulbul juda bo'lmasa kaptar masroq tushmasmidi? Yo'q, tushmas edi. Chunki bu qo'shiq siz va biz o'ylagan, bilgandek doira zarbi jarangi bilan raqsga tushishga majbur etuvchi sho'xlikkina emas, balki yuraklarni anordek siqib qonini oqizguvchi dardni o'zidek ko'tarib turadi. Keling tarixga nazar solaylik. Oqposhoning qo'shtirnoq ichidagi muzaffar va g'olib qo'shini, ulug' og'amiz, Rossiya askarlari O'rta Osiyoni zabt etish uchun qattiq yengishmargan vaqtlar, bir uloqni uch tomondan talashib, xorigan raqib uloqchidek turgan xonlik u amirlik, Rahnamoxon u amir, beku boyonlari birin-ketin o'z bo'ynini qullik zanjiriga egib, taslim bo'lish payida yurgan payt. Ammo oddiy xalq orasida bu qullikka rozilar yo'q edi. Odamlar shusiz ham bir parcha yerni yana yarim qilishga intilgan, erkiga, hurligiga chang soladigan har qanday begona qo'liga qarshi turishga intilardi. Shunday intilishlar Marg'ilon aholisi orasida ham kechayotgan edi. 1875-yilda shahar mudofada qattiq qarshilik ko'rsatadi. Ammo kuchlar teng emas edi. Yaxshi harbiy tayyorgarlik ko'rgan Oqposhsho armiyasi va kazaklar polklari shaharni qo'lga kiritdi. Ana o'shanda haqiqiy qiyomat yuz beradi. Oqposhsho buyrug'iga binoan qarshilik ko'rsatgan aholi ichidagi mart va yosh yigitlar va erkaklarning barchasini dorga osishga buyuradi. Qatl ruslar Marg'ilonga kirib kelgan yo'lda amalga oshiriladi. Voisi bu barchaga keyingi isyon boshlamoqchi bo'lganlarga dars bo'lishi kerak edi. Qatl amalga oshirilgach, maqtullarning jasadiga teginishga, ularni ko'mishga ruxsat berilmaydi. Urinib ko'rganlar esa safni yana bir jasad bilan to'ldirardi. Vaqt o'ta boshlagach, quzg'un, qora qarg'alar jasadlarni yeyish uchun Marg'ilonga yopiriladi. Marg'umlarning yaqinlari esa jasadlarni yana tahqir qilinmasin uchun qushlardan himoya qilishga kirishadi. Qarg'alar ko'ringani hamono ularni haydash uchun yo'lga yuguradilar. Bu hol qo'shiqning birinchi baytida keltirilgan. Qarg'alar uchsa qaraylik Marg'ilonning yo'liga. Ammo qushlardan himoya etgan bir tabiatdan himoya etib bo'lmasdi. Kundan kun jasadlar o'zidan badbo'y hid taratar, yo'ldan o'tishning, o'tish tugul unga yaqin yo'lashning iloji bo'lmay qoladi. Shu darajadagi hid butun shahar va yon atrof qishloqlariga ham tarqaladi. Ammo shunchalar yomon hid chiqsa-da, inson o'z og'asini, o'z inisini, umuman o'z yaqinini sassiq deya olarmidi? Xalq bu bo'yni yoqimli iforga tenglaydi, xush bo'ylarga tenglaydi. Handalak bo'ylik deya ataydi marhumlarni. Hidi kelsa mast bo'laylik handalakning bo'yiga. Handalak bo'ylikkinam sen, unda zor men bunda zor. Kishilar uchun eng alamlisi o'z yaqinlarini tuproqqa qo'ya olmas edilar. Loaqal teginish ham mumkin emas edi. To'tiqushning bolasidek ikkalamiz intizor, intizorlik torta-torta, tanda toqat qolmadi. Yo'lchivindek sarg'ayib, uchariga xolim qolmadi. Bu qo'shiq ana shunday qonli, qayg'uli davr xabarchisi. Xalqining deyarli barcha kuyi o'z dardini ifoda etgan. So'zni tantanavor yakunlaymiz. Vatanning yaxshi kunini unutsangiz ham, yomon kunini unutmang. Farg'ona muzeyining Facebook sahifasidan olindi.